Вообще-то sakkiz jin chiqdida Adunadan. 50 000 edi eng ko'pchilik. 80, biz ham 50 ming paytida, 60 ming paytida, 50 ming paytida, 60 ming paytida. 80, kelasi 100 000 bo'ladi. Aniq 100 bo'ladi. 20, hassasiyati. Ha, shu narsa aylantiryapti, Otabek, qarang. U bu yoqqa chiqib olgandan keyin tezlashib ketadi aka. Anavi kelgan paytda Tepa yomon tortadi, ha, qarang tepa. Bizlar ayaqda tushuvdik-da. Taksi bilan borib tushib keluvdik. Turganda shuncha narsani qiyin ko'rish ham hamma qo'ygan texnologiyada. Kecha mana tosh bor-ku yerda. Shuni bu tarafiga bordikda, shu xullas chiqolmaydi qoladigan joyi bor ekan, o'sha yergacha chiqib bordikda. Sevishlar. Qaraydi. Icha kamera bo'lsa kerak yo'qmi? Kamera bor, anaqa kuzatuv kamera deb qo'yibdi, lekin bir qo'yilgan topolmayapti. Bor ha, kamera icha. Xudo biladi, yo'q. Emblema yo'q-da. Ha. Ne qo'yib qolish kerak. Hani kishi kelyapti hamma. Ha. Tepa endi bir dahshat kerak tepa ha. Ha, u bani o'sha. Mana bu dacha ekan. Alohida shunday oilaviy keladiganlar uchun. Pul-da, pul bersa dam olaverasiz. Ha, ishlataman desa 10 million ham yetmaydi. Ketmaydi. Mana Putyovkadan tashqari. Mana bu 2 milliondan ekan kuniga. Odam boshiga 2 kishiga. Ha, bir kishiga 2 milliondan o'qish bo'lyapti Odam bo'lsa ekanda. bo'lmasa mana pochta kelaveradi, qiziq emas. Qizig'i yo'q ha. Nima kerak? Farq qilmaydi. Tros aynan olibdi-ku. Undan ko'ra arzonroq qilib qo'ysak odamlar Odam bo'lsa. taksiga chiqmaydi, shunga boradi. Hozir odamlar taksi arzonda baribir. 4 kishi binsa. Nima qanaqa soydan qurgan suv qayerdan ketyapti buni? Taydan o'tkazaverganmi ya? Ha, bir yerini qilgandim, qurilish. Mana qarang, mana shu mehmonxona suv taydan kirib ketganmi deyman. Ey, bu yerda hozir qilib o'tyapti. Zo'r joy alan, ha, Spaniyada. Zamindor. Restoranlar ham bor tepa. Bu Sharob Rashid dachasi mana bu. Bu yoqqa Qaysi? Besh hotel yo'q, shar-sharab. Ha. O'zi hammasi bor шведский stol ekan o'zi, ha, polni mana hozir bilaman. Ha, Bilaman. shundoq. 100 dollar, 200 dollar ikki odam bo'lsa. Hozir u kimga qarashi u senda? Ayni bilan o'tib ketgan boshqalarga. Ha. Shu Sharob Rashid shu bir dachasi. Dachasi qurgan, oldin shu bo'lgan, Sharob Rashid dachasi oldin Ha. qurilgan. Zo'r joyga qurilgan. Ha, sharsharadan suvni qilib yasagan. Shlanga olib kelganda to'g'rimi? Ha, shlang. Hey, tepada turba o'tib Ha, ketgan. turba o'tib Shu ketgan. anavi zominga boyagi vodoxrana bor-ku, nima deydi, havuz, suv havzasi o'zimiz Ha, ha. sanatoriya tepasida. Shunga borgan suvdan chiqarib qo'yibdimi deyman. Shundoq o'xshaydi. Sharshara. O'zi bir kichikroq shlankada olib sacharatib qo'yib qo'yibdi ekan. Ya buni ham gashti boshqalar va taksi. Qarang, o'zi endi bu tarafdan suvni kelishini qarang. Ha, bu yoqdan. Mana suv qayerdan kelyapti deysizmi? Mana buni bu qanday suv deyman, mana suv. Tog' aralaridan-da buloqlar bor ular. Toshni qarang, toshni orasidan suv chiqib yuribdi. Xudo mo'jizasini qarang. Mana bular tomosha qilyapti. Bir enasini ham ko'rib ketadi, zominni ham ko'rib ketadi bular. Unga qarayveradi undan ichiga. Shu balandga chiqamiz hozir, to'g'ri? Onasi, onasi. Sharsharaga odamlar kelyapti. Ha. Oldin o'sha ham pul nechi? 10 000. Hozir ham pul nechi og'a? 10 000, 10 000. Hozir hammi? Odam bosh pulni bir kirish, aylanib chiqish. Ha, tepaga chiqib boshlabku. Ha, chiqishni qarang, tepkaga ko'targan. Mana bu turbalarni tashlab bu yerdan ham shu yo'l qilgan ekan qanday tepaga. Joy mana buni qurish uchun yo'q ekan-da, buni stoykani. Ha. Buni qarmoq qurgan, chuqur qilib kavlagandan buni. Xotirishda o'zi egri qilib qo'yib qo'yibdi, egri. O'zi anavi yo'nalishga to'g'irlaganda. Ha. Yomon qilib qo'yibdi lekin ha. Mana suvni kelayotganini qarangda. Tog' toshlar orasida. 300 metr baland bo'lsa ham nordami bu? Ancha baland. Mana tog' toshlar orasidan ketadigan suvni qarang. Bo'lib turarkan, bittamiz. Ha. Qoyil qolmasdan iloji yo'q. 300 metr baland bo'lsa. Agar Xudo ko'rsatmasin degan joyidan-da. Bu anani qarang, biz shu tog'dan shunday qochsak, boya supa degan joy bor-ku, o'sha yerga ketib qolsak. Ya tog' tepasiga, ya tog' tepasiga. Xullas, yo'l tugamaydi-da. Oynasi ochiq ekan, ha, oynasi tepasi. Ha, havo almashish. Ha. Yomon balandlikkachi. Domla. Pastlikni qarang, pastlikda. San'at, ay, mayda bo'lib qoldi. Mayda joy qoldi. Eng tepasi joyimiz hozir eng baland joyi. Ha. Keyin ayrimda o'zini xodan keyin. Yana bitta tog' bor yana. Mana sherlar, ayiqlar bor-da, to'g'rimi? Troslarni nima bilan tortganligi, bu yerda troslar bilan tortgan ekan, nima bilan tortgan ekan, shu qalin troslarni. Tepadan pastga Necha yil tashlagan. qurdi endi buni? Ha, bir qancha yil qurganini bilmadim lekin. Bulutlar qarang, tog'. Yexi, mana soyni ketganini qarang, ana archalarni. Biza shunday oshdik deb o'ylabmiz. Qayerdan oshasan? Mana shu, ana shu turmashib chiqib keldik, hali mana tekislik bor-ku. Ana shu yerda to'xtab dam oldik, hali Mana shu yoqqa chiquvdi mana. Bu yerdan ham dash yurganmiz. Dash yurib mana shu toshga tepa uchigacha bordik. Bo'ldi, ya davom etmaydigan joygacha. Yaxshi ham qaytibman sizlar bilan borman. Eshit. O'ziga yashil narsa ko'rinib turibdi, ana shu supa joy bor ekan, tekis. Shu yerda nafas rostlatdi, ketdik. Mana toshlar tekka ketdi. Jarlikda. Mabodo Xudo ko'rsatmasin, tushib ketsang birdan. Yerlarga qara. Devona qilib qo'yibdi degan. Zo'r, zo'r. Qoyil qolmasdan iloji yo'q. Bu yomon eng baland nuqtasida. Ha. Mana buni qarang, ko'p narsa qo'yilgan ekan, bu yer boyagi burchak sinaydigan joy-ku. Trosni qarang, trosni. Odam kam, ha? Bugun kam edi, erta ko'p. Erta ko'p, shanba bozor. O'zi yoqqa yaqin qolibdi-ku. Bu eng baland nuqtasiga chiqdik hozir. Mana qarang, bu tog'ga chiqdi, tog' tepadan tog' bu. Tog'lar. Qorli tog'lar. Ayollar. Opalayapti. O'zi mana bu yerga biron nima qurib yuborsa bo'lar ekanda. Ha, quradi hali biladi ya. Ha. Mana bunaqa joylar kam keyin-da. Zo'r ekan u yerda yaylov. Ha, mana shunaqa joylar quradi bular, to'g'rimi? O'zi bitta sherga bor ekanda shunaqa joylar. Ko'p yoqlarga ham yaylovlar ko'p. Mana sufa nimasi shu-da, mana sufa. Mana bu ham katta tog' ekan, yon baland bo'ladi. Iz bor qarang tepada. Nimani izi bo'lsa. Mana shu yerga lekin haqiqatan nimadir qursa bo'ladigan joy bor ekan. Bu yoqqa ham qiladi hali aka. Ha, hali qiladi, bu katta. Mana yerda soydan tushib keladi. Joylar sotilyapti degan shu yerdan 170 000, 200 000 dedi. Dollargami? Ha, 50 yilga nechidir yilga beradi dedi. Bunday совсем ga bermay ekan. Yo'q aka, unaqa boyam ko'rinyapti. 170 000, 200 000 dedi. Ana unaqa uychalar bor aka. Kempingda. Kemping. Ha, shunaqa. Nechidir yilga berar ekan aka. 170 000 dollar. Chiqarish o'zini. Yo, endi uni ana boyagi bema pul topayotganlar ularda aka uni. Sizlar menga Ya, siz bilan biza u kerak emas ekan. Ishlab ololmaydi. Olgan taqdirga ham o'zi kelsa shu bir yilga bir 10 kun, 15 kun kelib ketadi. Vaqti bo'lmaydi. Qancha tez yurar ekan, a? Nimaga jo'nayotganda bir aslashib qoldida. Shuni astaroq qilib qarang, o'shani shu uchunmi? Yo, ag'ay astalanadi, odam minadi ki. To'xtadimi, yo yuribdi. Yuribdi, yo, ag'ay odam minadiki sekin sekin bilasizmi? Shuning O'sha uchun, sekin ha, sekin. tushundingizmi? Odam minadiki. Sekin Lyuks xonasi yo'qda, bor maqtab yotuvdi internetlarga. Hech ko'rmadim, 2-4 kishilik. Men e'tibor qilmabman bugun. Yo'q, qarab kelaman, yo'q, 4 kishilik. Tog'da qarang, tog'da qor. Qorli tog'larga qarab chiqib boryapmiz. Xudo xohlasa bir changal, bir changal qor yeymiz deb. Ha, deng. Qo'l ko'taribmiz. Texnikalar bilan qurilganlar narsalar. Ana Buni bari o'zimizkilar qurolmaydi, biza bu to'g'ri kelmaydi. Germaniya qurib bergan ularda. Bizlarga tavba qildim, bundan bir yoqlar bular. Uzoqqa borib bir yomg'irga ketadi. Vakil birodar haydabdida. 12. O'sha boshlanishdan oldingizmi? 13 minutlar chiqar ekanda. 13 minut ekan. Lyukslarni olib qo'yganmi deyman. Shundoq o'xshaydi. Ya u qimmat hamda 700 mingmi? Ziyod ha. Nahvoy kerak. Nima ish qilyapti? Ikkita naptikasi bo'ladi. Tamom. Ha, mana naptika qo'yib Begasi. Bexla sovuq. Ancha. Shuncha qalin kiyinib Mana oldim. kutgasan kiyib olgansiz. Bulut. Lekin yomg'ir bor, bilasiz, shu yomg'irga hali bulut. Biz ikkovlaring birga qaytasizlarmi ertaga endi? Ish bilan. Odam o'qitib yuruvdilar, topdilar, bironta ketayotgan, yana 3 kishimi odam keladi. Men aytdim, ana yerda bitta taksichi bor. Shu taksichiga aytsa, o'zi taksi topib berar ekanda. Odamlar taksi topib beruvchi odam ekanda. Shundoq. O'zi taksi. 5-10 ming oladida baribir o'ziga. Ha, endi bo'lsa. O'sha kuni biz mana shu yerdan taksi bilan kelib ketdik. Qayerdan keldik? Mana shu e'tibor qilmay o'tib ketibman-da. Ha, 13, 14 minut bo'ldi, ha? 15 minut ekanda. 15 minut ekan. Katta tuk kerakda qarang qancha nima bor. Mana aylantiradigan narsasi. Ana yerda sekinlashtirib, O'sha payt ayqa sekinlashyapti-ku, bildingizmi? Ana shu paytda. Sekinlashganda tros aytdi yo. Troschi, tros. Yo'q. Ey, bu yoqdan chiqib ketyapman. Tros nari tezlashyapti, ko'ryapsizmi? Biza bu yoqqa o'zi boshqa Mana boshqa narsa. O'shani to'g'ri qilaylik. Mana ey, mana bu narsalar aylantiryapti. Balonchalar bor-ku. Mana shu balonchalarga ilashib o'tib ketayotganda bu yoqqa sekindan bu yoqqa tez So'ragan trosda. Ha. Tros ayla undan yoqqa ketyapti. Lekin gap yo'q. Просто qisib oladi. Ha!